Diapazondan otdilar o'zi. Bu yoqda ikki xil modeldan ko'rdilar. Темный синий bilan tagi полоска lisini ko'rdilar. Lekin oxiri shuni tanladingiz. 45 dollardan 45 dollardan olib ketasizmi? 45 dollardan olib ketasizmi? Ha, O'ziga yoqdimi качество si? Yoqdi, zo'r ekan. Mana shularni orasidan ko'proq o'zlariga bunisini olib ketyaptilar. O'ziga yarashganmi, fikrlarini qoldiringlar. Yo'q, bozorga ham borib ko'rdim. Anavi g'alati tuxta plyashlar ham 400 mingdan turibdi. Ha, buni Shuni ko'rib keldim. качество si ancha yaxshi, arzonga olasiz. Ha, bunaqa model yo'q, hech qaysi bozorda yo'q bunaqa. Yaxshi, lekin Bunaqa sifat, bunaqa ko'rinishdagilar yo'q. Buyursin, sizlar ham kelib qolinglar. Mijozimiz o'zlariga итальянский Max Mara 6 xarid qildilar. Ularni qo'llari shunaqa uzun bo'ladi, xohlasangiz qayirib kiyolsangiz ham bo'ladi. Yoqdimi sifatlari sizga modellar? Juda yaxshi. Kelib sizlar ham olib kiyib xarid qilinglar. Hali modellarimiz ko'p. Xo'p, sarpaga uchta narsa olishyapti. Kelinga otgan ekanlar. Bu yoqda 45 dollarlik polo paltoyimiz, и bu yoqda замша. Juda ham chiroyli. Buni 5-6 xil ranglaridan bor. Bu ham sarpaga ko'pchilik otdi. И bu yoqda yana bitta plashimiz. Bu plash uchalasi ham hozirgi chegirmada 45 dollardan. Hammasini 5-6 xil ranglari bor. To'g'risi, rostdan ham 45 dollardan olyapsizmi? Rostdan ham 45 dollar. Ancha muncha arzon chegirmalarda. Kelinglar, olinglar. Salomat bo'ling, yaxshi topshirib oling. Натуральный кожа, mexiga натуральный норка qo'yilgan, ko'rsatiladi 9600 minglik. Buni 40 foizda и mana shu 45 dollarlik ikkita замшевый pidjakimizdan olib ketyaptilar. Opamlar Buxorodan kelibdilar, videoga tushib berolmadilar, ozgina uyaldilar. Xudo xohlasa, tezroq kelib ulgurib olib ketyapsanglar bo'ladi. Razmerlar sal kamroq otdi, mijozlarimiz ham bu yoqda tanlab olishyapti. Rosa o'ylandilar, норка ligimi yoki pisessligi. Manimcha, норка ligini tanlasalar kerak. Yoqasi натуральный норка qo'yilgan. Yana o'sha Raffaello kurtkamiz, hamma mijozlarimizga kiyib ko'rishlari bilan o'sha yoqadigan o'sha brend Raffaello, yoqasi натуральный норка ligi 98 dollardan chegirmaga qo'yilgan. Nimasini o'ylayapsiz o'zi? Норка yoqasinimi? Yoqasini o'ylayaptilar. Salomat bo'ling, yaxshi kunlar keyin. Bu plashimizdan o'zi ham bir olti xil rangi bor. 45 dollardan chegirmaga qo'yilgan. Juda ham chiroyli bo'ladi rubashka fason. Mijozlarimiz xaridlarni qilishyapti. Sizlar ham tez tez kelib xarid qilib olinglar. 45 dollardan birinchi etajimizda, 98 dollardan mexli kurtkalarimiz chegirmasi hali ham davom etyapti. Bu kurtkamiz o'zlariga sal kattaroq turibdi. Bu o'zlariga emas, chunki kimga, xolalariga yoqasiga натуральный норка qo'yilgan kurtkamiz, bir emas, ikkita olishyapti. Ikkalasi ham 98 dollardan chegirmaga qo'yilgan. Yoqdimi? Kimga, xolangizga olsin? Xolalariga. O'zingizga ham oling. Salomat bo'ling, yaxshi kunlar. Xo'p, hozirgina bitta Raffaello kurtka xarid qilishgan edi. Endi opamlar o'zlariga plash ko'rdilar, kalta variantini. Xo'p, 45 dollardan chegirmaga qo'yilgan varianti juda ham chiroyli. Yosh tanlamaydi, hamma yoshga mos keladigan 5-6 xil ranglari bor. Yoqdimi o'zingizga fasonlari? Ha. Juda ham zo'r, 45 dollarda arziydi narxiga. Juda ham arziydi. Salomat bo'ling, yaxshi kunlar keyin. Palto olishyapti. Keyin Tushunadi. uchta opa singillarga. Bularni 45 dollardan olib ketasiz. Do'konimiz yopilgan aslida, yopilgan bo'lsa ham Farg'onada aynan shu скидка ni ko'rib kelasizlar. Aynan shu скидка da kelganlar uchun do'konni ochib qarab beramiz. Uzunligi 65 talik. Bunisini sovg'aga, bunisini bo'lsa o'zlari olib ketadilar. Sifat yoqdimi o'ziga? Yoqdi juda. Rostdan 45 dollardan olib ketasiz. A paltani necha foiz скидка da oldingiz? 40 foiz скидка da qilib berishdi. Yaxshi, lekin sifatlari o'ziga yoqdi. Yoqdi. Boshqalarga taklif qilasizmi? Ha, kelib turinglar, buyursa. Ish bo'lishiga qaramasdan bitta bo'lak emas, bu yoqda boshqa klientlarimizga ham o'z xizmatlarimizni ko'rsatamiz. Sizlar ham bemalol keluvsanglar bo'ladi, do'konimizdan ochib, sizlarga xizmatlarni qilib beramiz. Opamlar Raffaello kurtkasini oldilar. Bu yoqda opamlar ham qora rangini tanladilar. Bu juda ham chiroyli, ko'pchilik yoqqan, lekin soni juda ham kam qolgan. Aynan норка yoqaliklarini 98 dollardan chegirmaga qo'yilgan. Bu yoqda yana 3 ta plash olishyapti. Xo'p, bular 45 dollardan chegirmaga qo'yilgan. Bularni kimga, o'zinglargami? O'zlari kiyishlariga juda ham chiroyli, juda ham качество lari zo'r. Sizlar ham tez tez xarid qilib olinglar. Raffaello kurtkalari aynan juda soni kam qoldi. Bo'ladi, bu yerda ham klientlarimiz xarid qilishyapti. Hozir buni 98 dollardan olsa, Max Mara kurtkamizni 98 dollardan oldilar. Yoqalarini bemalol yechib kiysa bo'ladi. Uzunligi shimlar bilan kiysa bo'ladigan, yosh kattalarga ham hayitga qilishyapti. Hayitga ham sovg'a qilishga, hadiyalarga juda ham chiroyli bo'lgan kurtkamizdan xudo xohlasa olib ketyaptilar. Bundan 2 dona, 3 dona qolgan, razmerlari ham 46 razmerida qolgan, турецкий da bemalol доставка qildirsanglar ham bo'ladi. Sizlarni Imperiya do'konida kutamiz. Narsa oldilar. Ikkitasi 99dan, bunisini 45 dollardan olyaptilar mana. Ko'rsanglar bo'ladi. Nechi pulga olasiz? 45 dollarga. 45 dollarga olasiz. Buni bittasini hadyaga olsa, Ha, hayitli. hayitligi. Bunisi o'zimga ham. Bunisini o'zlariga oldilar. Bitta светлый, bitta темный. Yoqdimi o'ziga sifatlari? Boshqalarga Men har taklif doim qilasiz. shu yerdan olaman, o'zingiz верхний одежда ni taklif qilaman. Ko'rsanglar bo'ladi. Yomg'irli havolarda ham yosh kattalarga yengil, mexlari, ichlari toza пуховик bo'ladi. Yaxshilik keyin buyursin.